Özünüz yalğız uxlaganda amal bar karvatning o'ttirida yatmang. Karvatingizning uduluğa aynak qo'ymang. Karvatingizning beshiga o'rindiq qo'ymang. Notunuş odamlar sizga tikilib qarab turib olsa, siz uning putiga qarang. Qo'lingizni doğru ko'tarib, hargizmi boshqalarning uyiga kirmang. O'zingiz ishga qat vaqtingizda boshqalarning bolasini quchoqlab ko'tarmang. Esingizda ching tuting. Tağda yo'liqqan putulkalarni hargizmi qalaymaqan tapmang. Tuyuqsiz to'ngilgandek his qilib, tiningiz shurkangan yerdan darhol yiroqlashing. Kechda yo'l yurganda biror sizni chaqirgan bo'lsa, shu odamni ko'rgandan keyin ondan javob qaytaring. Hargizmi unutib qolmang, o'tiri tishining o'ttirsida cho'ng arash bo'lgan ayollardan yiroq turing. Kiyimni ziyoda jiq olmang, tomoqni bekchiq yemang. Kiyim ziyoda jiq bo'lib ketsa, baxt ozaydi, tomoq azaysa, umr uzraydi deydigan gap bor ekan. 抖音